Uch xona arzon kvartira axtarib yurgan odamlar uchun yana bitta uch xonalik studiya variantda kvartiramiz sotuvga chiqdi. Bu kvartiramiz Samgasida 9-qavatda joylashgan, narxlari 59 ming va yana savdosi ham bor. Bu kvartiramizning oshxona qismi, aytib o'tganimizdek, studiya variantda oshxona yonida derazalar bilan, o'rtasi yopiladi oyna bilan. Mana bu joyimiz esa zal. Hamma mebellari qo'yilgan, tayyor holatda. Birinchi bo'lib eshikdan kirish ko'rsatamiz. Mana bu joyimiz xoll. Eshikdan kirish, mebellari qo'yilgan, санузел. Ko'rishingiz mumkin. Санузел imizni tepasida baklar qo'yilgan suv zapaslari bilan birga. Mana bu joyimiz спальня, mebellari qo'yilmagan bu joyimizga. Va hozir ikkinchi спальня ni ko'rsatib o'tamiz. Bu kattalar uchun. Bu kvartiramiz 3 xona, narxlari 59 ming va yana savdosi ham bor.